erkaklar qanday qomatdagi ayollarni yoqtirishadi qiz ayollarni ko'pincha erkaklar ko'z o'ngida qanday qomat mukammal ko'rinishni aks ettirishi o'ylantirib qo'yadi qizlar sport bilan shug'ullanishni boshlashsa demak ular kimgadir yoqishni xohlashadi va qizlar bu borada hamma ishga tayyor bo'ladi ular mashhur modellarga o'xshab erkaklarni maftun qilishni xohlashadi va hatto ular uchun fitnes klublarida mashq qilishni boshlashlari mumkin ular o'ziga qaratmoqchi bo'lgan inson unga qiyo boqmasa ana unda qiz ayollarning qay ahvolga tushishini ko'rish qo'rqinchli demak u insonning tabi boshqacha bo'lgan bundan tushkunlikka tushishning hojati yo'q chunki erkaklarga turlicha qomatdagi ayollar yoqadi ayollarning qanday qomati erkaklar uchun muhim sanalishi va buni qanday bilib olishni ko'rib o'tamiz ozg'indan kelgan ehtirosli qomat, go'zal yengil vaznli va silliq tanali ayollar bunday qiz ayollar doimo trendda bo'lishadi moda dizaynerlarini topilmalari qatorini kengaytirishda va tabiiy go'zallikni modaga kiritishga harakat qiladigan qiz ayollar har doim hurmatga sazovor nozik omad birinchi razmerdagi ko'krak va oqdan kelgan ayollar eng ko'p erkaklarning orzusidir nozik olmada, solup, uygotup, da, va o'rta yoshni eslatuvchi terilar asrlar davomida erkaklar qalbini hayajonga solib kuchli ehtiros uyg'otib ularni aqldan ozishga majbur qilgan chunki bunday qiz ayollarning oldida har qanday tosh devor kabi bo'lgan erkaklar ham o'zini tuta olmaydi va buni ular ochiq oshkora namoyon etadilar o'rtacha <laughs> to'ladan kelgan jozibali qomat qadimiy afsonalarga ko'ra bunday ayollar qo'shiq kuylash uchun yaratilishgan ular standart kattalikda ko'krakli ingichka belli qisqacha qilib zamonaviy tilda aytganda to'qson oltmish to'qson qomatli o'rta darajada to'lachadan kelgan qiz ayollar tasvirlangan erkaklarning tarifida bunday qomatli ayollar qo'shimcha baho hissiy aloqa uchun mos keladigan mukammal hilqatdir bunday ayollar uzoq vaqtlar davomida ko'pchilik erkaklar uchun hurmatga sazovor va ko'plar uchun shunchaki orzu bo'lishgan bunday qomatdagi ayollar ajoyib ko'rinishi jozibadorligi bilan qarama qarshi jins vakillari uchun kerak bo'ladigan barcha afzalliklar va tuyg'ularga ega bo'lganligi sababli bu ko'rinish shaydolari yuz shakllarini o'zgarganligi e'tiborni uza olmasliklari bilan o'zlarini oshkor qilib qo'yadilar bunday qomatdagi ayollarni boshqalardan farqli ravishda mutlaqo har qanday kiyim uni jozibadorligini oshirish xususiyatiga ega chunki uning ajoyib qomat shakli ularni mukammal qilib ko'rsatadi sport bilan xayrixoh nozik qizlar qomati sport bilan aloqador bo'lgan qiz ayollarning chiroyli qomati ham har doim trendda bo'ladi bu gap muskulist bitsaklar bilan o'ralgan ayollar haqida emas bunday ayollar ko'rinishi sababli ko'pchilik erkaklarga yoqishmaydi biroq sportning qomatga ko'rk beradigan turlari bilan shug'ullanadigan ayollar aksincha ko'p erkaklarni jalb qila oladi shuning uchun ayollar jurnallarning bo'sh vaqtlarida doimo shirinliklarni kamroq iste'mol qilish va sport zallari fitnes klublariga borish uchun chorlovlar doimo to'la bo'ladi bugungi kunda nozik tana mukammal hisoblanadi erkaklar yog'larsiz egiluvchan elastik mushaklarni qadrlashadi chunki bunday qomatning orzular formulasi chegarasizdir to'ladan kelgan qiz ayollar to'ladan kelgan qiz ayollarni ham yoqtiradigan erkaklar o'zi emas lekin ba'zi erkaklar ularni muloyimlik bilan erkalashmasligini hisobga olmasa ularni qadrlaydiganlar ham bor lekin ko'p erkaklarni qomati raso shuningdek ozg'indan kelgan ingichka qiz kız ayollar qiziqtiradi bunda rang va tab ko'p hollarda ahamiyat kasb etmaydi ya'ni daddabali ajoyib shakl egasini qiziquvchilari ko'p lekin to'ladan kelgan ayol qizlarni ham yelkama yelka tura oladigan insoni bor bunday ayollar to'qson oltmish to'qson ko'rsatkichlariga mos kelmasa ham qizlar va ayollar tushkunlikka tushmasliklari kerak to'g'ri kiyimni tanlang teringizga g'amxo'rlik qiling zamonaviy uslublar manikyur va pedikurlar qiling shunda oq ok, otdagi shahzodangiz qanchalik tez orada paydo bo'lishini ko'rasiz har doim sizni sevadigan inson borligini unutmang bu dunyoda hamma juft yaratilgan faqat uni kerakli vaqtda kerakli joyda taniy olish kerak